Ot sporti o'zining jozibasi bilan boshqalardan ajralib turadi. Bugun mamlakatimizda ushbu sport turini yoshlar orasida ommalashtirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Toshkentdagi Milliy gvardiya ot sporti bo'yicha Respublika oliy sport mahorati maktabida ot yurtturish bo'yicha tashkil etilgan musobaqa ham yangi yosh iste'dodlarni o'zida jamladi. Musobaqa maktabning yozgi manejida yuqori tayyorgarlik bilan tashkillashtirildi. Harbiy orkestr va san'atkorlarning kuy qo'shiqlari tadbirga bayramona ruh bag'ishladi. Respublika turniri dressaj 3-chi bosqichi doirasida 20 ga yaqin sportchilar ot sportining eng nozik turi bo'lgan ot yurtirish bahslari oldidan manej uzra saf tortishdi. Har bitta chavandozimiz bu musobaqada o'ziga obraz tanlagan va shu obraziga yarasha musiqa sado ostida ot yurtirishli 33 ta elementlardan barchasini namoyish etishga harakat qiladi. Asosan bu musobaqada yosh bolalarimiz ishtirok etishyapti. Men o'ylaymanki, maktabimizda bunaqa sport tadbirlari yana ham ko'paytiramiz. Yil oxirigacha yana bundan ham qiziqarli sport musobaqalarini o'tkazish rejalashtirganmiz. Oktyabr, noyabr oylarida va dekabrda sezonni yopamiz. Musiqa sadolari ostida milliy va jahon klassik asarlari qahramonlarining obrazlarini yaratib, ot ustida mohirona yurishlarini namoyish etib berishdi. Выступала на лошади по кличке Жазель. Bugun men Respublika ot sporti maktabi hududida o'tkazilgan musobaqada Jazel laqabli ot bilan qatnashdim. Musobaqa menga juda ham yoqdi va bu bellashuvdan katta tajriba orttirdim. O'ylaymanki, meni chiqishlarim ham tomoshabinlarga manzur bo'ladi. Albatta, ushbu sport turiga bugunda yoshlarning qiziqishi tobora oshib bormoqda. Jumladan hozirda Prezident ta'lim muassasalari agentligi tasarrufidagi Prezident maktablari qatori ushbu tizimdagi ixtisoslashtirilgan va ijod maktablari o'quvchilarini Mehribonlik uyi, oilaviy shaharchalar va oilaviy bolalar uylari tarbiyalanuvchilarining ham ot sportiga qiziqishlarini orttirish va Milliy gvardiya tizimida yo'lga qo'yilgan sport to'garaklariga jalb qilish borasida muntazam ravishda ularning musobaqalar va sport tadbirlarida ishtiroki ta'minlanyapti. Mazkur musobaqalarni ham ular katta hayajon bilan kuzatib borishdi. Bahslarni malakali sport ustalari baholab, yakunda nominatsiyalar bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Sportchilar Milliy gvardiya qo'mondonligi, yilqichilik va ot sport federatsiyasi tomonidan munosib rag'batlantirildi.